Sizlarni hammanglarni tabriklaymiz. Shu kollerlarimizni 200 donadan har biringlarga xohlagan ranginglardan tanlab olasizlar. Ichida xohlasanglar o'zinglar olib ketsanglar bo'ladi. Xohlasanglar доставка qildirib beramiz. Viloyatga bo'lsa ham, viloyatga ham доставка qildirib beramiz. Mana hozir g'oliblarimiz chiqadi. Randonga berib yubordik. Aniqlashtirilyapti. Noza Art birinchi g'olibimiz. Сообщение ga o'tamiz, Noza Art. Assalomu alaykum, salomatmisiz? Biz Rubin kollerlarimizni, kollerlarimizni yutib oldingiz 200 dona. Bizga aloqaga chiqing. Kollerlarimizni sizga jo'natib yuboramiz. Ikkinchi g'olibimiz kelyapti. Rahmonova 3353. Bu ikkinchi g'olibimiz. Uchinchi g'olibimiz Javohir 78. To'rtinchisiga keldik. Gulimi. Oxirgi g'olibimiz qoldi. Beshinchi g'olibimiz Yusufjonova Feruza oxirgi g'olibimiz bo'ldi. To'rtinchi g'olibimiz Gulimi. Ular подписка bo'lmagan ekanlar. Bularga sovg'alarimizni ham bera olmaymiz. Bizga obuna bo'lishlari kerak edi. Beshinchi g'olibni aniqlashtirish uchun kommentariyaga kimga 200 ta dona koller kerak bo'lsa yozsa, bir hafta ichida beshinchi g'olibimizni aniqlaymiz va o'sha odamga 200 ta kollerimizni, eng ko'p layk yig'gan odam bo'lsa, o'sha kommentariyada o'sha 200 ta kollerimizni o'sha odamga berib yuboramiz.